Muncha sovuq, ey. Hech kim yo'qmikan, ular bittasini kiyib olsam. Xitoyniki ekan, ayting o'lay. Xitoyniki haqiqatdan hech kim yo'qmi? Kiyib olay. И videoga olyapsizmi? Albatta-da. Qancha bu ustimdagi? Bular 275 ming so'm. 270. Zo'r ekanda, Xitoynikimi? Albatta, Xitoy katish ko'p qolmaydi. Ha. Issiqqina ekanda. 275 ming deysizmi narxini? Shunaqa. Kelishtirasizmi mijozlarga? Albatta, klientlarimizga alohida bonuslarimiz ham bor. Issiqqina ekanda. Uh. Xullas, o'rtoqlar, Elbrand erkaklar kiyim do'konida mana shunday kardiganlarimiz 275 mingdan, Xitoyniki bo'lgan. Bizda ishlab chiqarish unaqa narsa yo'q. Elbrand unaqa narsani yoqtirmaydi. Hamma mijozlarimizni, yigitlarimizni, мужик достойный akalarimizni Elbrand erkaklar kiyim do'konida kutib qolamiz. Qaranglar, materialini qaranglar, kardiganni qaranglar. Issiqda, aynan hozir qishga mana shunday yomg'irli havolarga moslashgan hamma akalarimizni kutib qolamiz Elbrandda. Kelaverasizlar, 275 mingdan har xil assortiment ranglarini xarid qilishingiz mumkin. Bemalol keling, Elbrandda kutamiz.